kim atir gul shaydosi, kim gelola yoqadi, kim yonida gul turib boshqa gulga boqadi, o'zga gullarga boqib ranjitmaginda guling, qara qanday ajoyib uydagi atir guling, o'zga gullarga boqib ranjitmaginda guling, qara qanday ajoyib uydagi atir guling. Uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan, yoningdan oqqan suvni qadri yo'qmikan. Uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan, yoningdan oqqan suvni qadri yo'qmikan. Yantoq ham yaqinroqdek ko'zingga, goho chiroyli bo'lib gul ko'rinar ko'zingga. Chiroyga ishonma, chiroy ham bir ko'zgacha, uydagi atir gulning hidi bar bir o'zgacha. Chiroyga ishonma, chiroy ham bir ko'zgacha, uydagi atir gulning hidi bar bir o'zgacha. Uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan, yoningdan oqqan suvni